Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ilon ayol hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Hasan ko'p ichadigan bo'lib qoldi. Bir zamonlar bir xuplam ham ichmasdi. Yaxshi usta edi. Odamlarning uylarini yopib berardi. Ana shu yaxshi ustaligi sabab bo'ldi bariga. Bitta uyni bitkazmasidan ikkinchi uyning egasi kelib, navbatda turardi Hasanning bo'shashini poylab. Ana shu odamlar o'rgatdi Hasanni ichishga. Avvaliga ish bitgan kuni uy egasi beradigan ziyofatda kam-kam quyib berishdi. Keyiniga esa ko'proq-ko'proq quyib beradigan bo'lishdi. O'zlari har kuni ishdan keyin quyib beradigan bo'lishdi. O'zlari qo'shilib ichishib Hasanni shunday qilishdiki, sho'rlik ishni boshlashdan oldin bir piyola ichmasa qo'li titraydigan, mixni yog'och qolib qo'liga qoqib qo'yadigan bo'lib qoldi. O'zlari mayxo'r qilib, o'zlari unga Hasan kayfi deb laqab ham qo'yib olishdi. Hasan bariga chidaydi. Birgina Zulayhoning javrashlariga chiday olmaydi. Odamning har balo bo'lgani yaxshi. Hasan ko'ringandan boshlaydi Zulayho. To'g'ri-to'g'ri kelsangiz bo'lmaydimi uyga? Ko'chamizni bo'yiga yu eniga qanchaligini o'lchamasdan. Hasanning qo'lidan narsalarni olar ekan yana sannaydi. Uf, nima balo berishdi bugun sizga? Salyar kechdingizmi deyman? Traktorning isi kelyapti sizdan. Kechasi ham uning javrashi tinmaydi. Tinchgina joyingizda yoting. Takaday sasib yotibsiz-u. Yana suhbatga balo bormi? Ichmay kelgan kuningiz suhbatlashamiz, xo'pmi? Koshki Hasan ichmay kelsa-yu, suhbatga yetsa. Bir kuni Hasan telefoniga yozib kelgan narsasini Zulayhoga ko'rsatdi. Boshi odam, tanasi ilon, bir ayol tinmay dod solardi. Zulayhoning esi chiqib ketayozdi. Bu nima balo dadasi? So'radi, ichiga tuf-tuflar ekan Zulayho. Odam dedi Hasan xotirjam. Ayol. Eri bir chaqiribdi, ikki chaqiribdi. Uch chaqiribdi, kelmabdi suhbatga. Iloyo ilonga aylanib qol debdi eri. Ilonga aylanib qopdi. Ana endi har kuni ana dod solib eri kechirishini so'rarmish. Yo'g'i. Qo'rqib ketdi Zulayho. Nahotki. Ko'rib turibsan-ku dedi Hasan. Bilib qo'y. Men ham seni xuddi shunday qarg'ayman. Piyanistalarning qarg'ishi o'tmaydi. Mulla Ismoil bobo aytgan buni, dedi Zulayho. Mulla Ismoil bobongni o'zi ichadi, dedi Hasan tirjayib. Doktorlar urushda uning o'tini olib tashlashgan. Ovqatdan oldin 50 tadan olib turmasangiz, ovqatingiz hazm bo'lmaydi deyishgan. Ishonmasang xotinidan so'ra. Har ovqatdan so'ng bir piyola tozasidan ichadi mulla bobong. Zulayhoning mulla Ismoil boboga ixlosi pasaydimi? Telefondagi tasvirdan qo'rqdimi? Ishqilib, o'sha kechasi Hasan uni qarg'amadi. Ammo boshqa xotinlardan surishtirsa, Zulayhodan boshqa hamma ayollar ilonga aylanib qolgan ayolni ko'rib bo'lishgan. Uning yasalgan bir qo'g'irchoq ekanini ham bilib bo'lishgan ekan. Ha, menginagina. Soddaligim qurib ketsin-a, dedi Zulayho tutaqib. Shu piyanista erim ham laqqillat deya meni. Shoshmay tursin hali. Hasanning hunari boshqa o'tmadi. Ammo har gal o'ziga ajratilgan xonaga o'tib ketar ekan, bir xilda g'udranardi. Iloyo, ilonga aylanib qol. Bir kuni ertalab o'zi telefonda xotiniga qo'yib bergan tasvirdagi ovozdan uyg'onib ketdi.
arakını kemaytırmasam bolmaydı şekeli. Kulağımga allan balolar eşitiladigan bolup kaldı deyip oylap, biraz başını kaşlap, kuzini işgalap durdu. Ammo dikkat bilan kulak salsa, hatını yotadigan xonadan aniq haliga ovoz kelyapti. Irg'ib turib, o'sha xonaga otilib kirdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, xotinining o'rnida kattakon kobra ilon yotardi. Ilon Hasanga qaradi-yu, ovozi o'chdi. Hasan bolalarni chaqirdi. Hech kim javob bermadi. Bahodir ham, Barno ham maktabga ketishgan edi. Xotinini chaqirdi. Javob bo'lmadi. Tashqariga chiqib bir tayoq topib keldi. Uyga kirayotib, yana faryod urayotgan ayol tovushini eshitdi. Xonaga kirganda unga qarab turgan ilonning ovozi o'chdi. Ana shunda Hasan nima bo'lganini anglab yetdi. Bu xotinim-ku. Bu Zulayxo-ku deb yubordi. Rost ekanda. Piyanistaning qarg'ishi o'tmaydi degandi. O'tar ekan-ku. Hasan tayoqni otib yubordi va bir pas nima qilishni bilmay kalovlanib turdi. Keyin telefondagi tasvir esiga tushib, oshxonadan bitta patni solib keldi. Zulayxo, mana shunga chiqasan endi, dedi patnisni ilonning oldiga qo'ygan Hasan ilonga qarab. Qoidasi shunaqa bo'ladi shekilli. Buni qarang. Ilon ham indamay patnisga chiqib kulcha bo'ldi va endi nima qilay deganday Hasanga javdirab qaradi. Ko'pam javdiramagandir, ammo hech bo'lmaganda Hasanga shunday tuyuldi. Ana necha marta aytdim senga, erni norozi qilma deb xotin, dedi Hasan achinish bilan. Aytganimga xo'p desang, bunday javdirab o'tirmas eding. Endi nima qilaman seni Zulayxo? Hasan o'ylay-o'ylay mayda simtur olib kelib, ilonni haligi patnisi bilan simturga soldi va chiroq iladigan ilgakka osib qo'ydi. Men ishga ketganimda seni mushuk-pushuk yeb ketmasin deyman-da Zulayxo, dedi o'zining topqirligidan xursand bo'lib. Hasan shundan keyin hali yuvinmagan ham esiga tushib, hovliga chiqdi. Va supa chetida turgan chelakdan hovuchlab suv olib, boshidan quyib, yuvingan bo'ldi. Ichkaridan yana faryod ovozi keldi. Obbo, yana ichkariga shoshildi Hasan. Hasanni ko'rib tinchlangan ilon tilini chiqarib, unga bir nimalar deganday bo'ldi. Hech bo'lmaganda Hasanga shunday tuyuldi. Zulayxo, Zulayxo, nima deyayotganingni tushunsam ekan, dedi Hasan kuyunib. Bo'ldi. Ko'p faryod uraverma. Ishga ketaman deganimga qo'rqdingmi yoki? Qo'rqma, ishga bormayman. Bolalar maktabdan kelguncha o'zim senga qarab o'tiraman. Ular kelib qo'rqib ketmasin tag'in. Xudoyim, hali ularga qanday tushuntiraman? Qirg'angandim. Ilon bo'lib qoldi desam, nima uchun qirg'angandingiz deysa nima deyman? Nima qilib qo'yding Zulayxo? Hasan choy qo'ymoqchi bo'lib oshxonaga chiqqan ediki, faryod yana avjiga chiqdi. Hasan yana uyga otildi. Yana ilon tilini chiqarib, bir nimalar deganday bo'ldi. Hech bo'lmaganda Hasanga shunday tuyuldi. Ha. Uyda dimiqib ketdingmi, dedi xotinining tiliga tushuna boshlagan Hasan. Tashqariga olib chiqaymi? Hasan simtorni tashqariga olib chiqib, hovlidagi o'rik shoxiga osdi. Haqiqatdan xotinining ovozi o'chdi. Oldingidan endi yaxshi bo'lib qolibsan Zulayxo, dedi Hasan ilonga qarab. Oldin ovozingni o'chirish qiyin edi. Endi darrov o'chyapti. Hasan choy damlab ichdi va birdan xotini ham nimadir yeyishi kerakligi esiga tushdi. Sen sho'rlik ham nonushta qilmagandursan-a, dedi ilonga qarab. Oldingiday ovqatlanaverasanmi, Zulayxo? Endi sen ilonsan-ku. Endi senga nima bersam ekan-a? Ilonlar nimani yaxshi ko'rar edi? Ha, qushlarning bolasini olib kelib beraman. Qurbaqani ham yaxshi ko'radi deyishadi.
Voy shorim qursin-a. Qurbaqadan o'zim qo'rqaman. Senga qanday ushlab beraman endi? Hasan dasturxondan non ushoqlarini terib patnisga soldi. Keyin bir idishda suv olib kelib, uni ham simtor ichiga joylashtirdi. Ilonning suvdan darhol ichganini ko'rib, achinish bilan dedi. Bechora Zulayho. Dotlay berib tomog'ing qurib ketibdi-da. Hasan peshingacha avvora bo'lib, simtorning ichini chigirtka, qo'ng'iz, pashsha kabi hasharotlarga to'ldirdi. Og'ildagi chumchuqlarning inini buzib, ikkita polapon ham olib kelib, to'rga soldi. Ol Zulayho. Seni endi mendan boshqa mehriboning bormi? Ilon polaponlarni paqqos tushirdi. Bechora Zulayho. Och qolib ketibsan-da. Tavakkal qilib, birorta qurbaqa ham ushlab kelsammikina? Dedi Hasan va qo'shib qo'ydi. Shu ko'rguliklar kerakmidi senga Zulayho? Bir kuni yana odamga aylansang, shu narsalarni yeganingni eslay olarmikinsan? Peshinda uydan chiqib ketar ekan, Hasan ilonga tayinladi. Men bolalarni maktabdan olib kelaman. O'zim tushuntirib olib kelib, seni sekin ko'rsatmasam, bolalar qo'rqishadi. Sen men kelguncha voy-voylamay o'tir. Yotgan xo'pmi? Hamsoyalar eshitib kirib qolsa, seni ilon deb o'ylab o'ldirib qo'yishmasin tag'in. Ilon bo'lsang ham xotinimsan axir. Hasan borib maktabdagi bolalarni oldi. Kelguncha bolalarga qancha tushuntirgani bilan darvozaga yetganlarida hovuridan eshitilayotgan faryod ovozidan qo'rqib, ular yig'lay boshlashdi. Qo'rqmanglar. Sizlarni ko'rsa tinchlanib qoladi. Haqiqatan ham bolalar kirishi bilan ilon jim bo'ldi. Yaqiniga kelgan bolalarga qarab tilini chiqardi. Assalomu alaykum ayajon, piqilladi Bahodir. Bizlar keldik ayajon dedi Barno ham qo'rqibsa. Bo'ldi yig'lamanglar. Yig'lasalaring ayang xafa bo'ladi dedi Hasan. O'zi ilonga aylanib qolganidan uncha xursand emas. Boringlar. Kiyimlaringni almashtirib kelinglar. Bolalar kiyimlarini almashtirib chiqqanda Hasan darvoza xonada edi. Men bir do'konga chiqib kelay. Sizlar ayanga ehtiyot bo'lib o'tiringlar. Choy-poy ichib olinglar. Tayinladi Hasan bolalariga. Bahodir, sen og'ilxonaga qopqon qo'y. Sichqonmi, kalamushmi tushsa, ayanga berasan. Ilon sichqon yidi-ku, to'g'rimi? Bahodir kallasini irg'ib ma'qulladi. Hasan do'kondan 100 ta ichib qayta olmadi. Ashirmat kelib qoldi. Ha, Hasan kayfi. Mashqing past. So'rada uning yoniga joylashgan ashirmat va do'konchiga bitta ishorasini qildi. Kelbasangdan ham ber Shahob. Shahob bitta aroq va bir bo'lak kelbasani ularning oldiga qo'ydi. Bosh yorilaydi-yapti. Ishga ham bormadim bugun dedi Hasan, dardini aytgisi kelmay. Hasan kayfi boshni mana bu peshlaydi. Hozir ko'rasan deb ashirmat ikkoviga ham piyolalarini to'ldirib qo'ydi. Menga bo'ldi. Boshqa ichmayman dedi piyolalardan ko'zini uzolmayotgan Hasan. Hali masjidga ham boraman dersan. Kuldi ashirmat. Ol, nozlanma. Ko'zing piyolani teshaman deyapti-yu, ichmayman deysan. Hasan piyolani oldi. Tinchlik bo'lsin. Piyolani ko'tardi ashirmat. Bo'lsin. Ko'tardi Hasan ham. Sog'liq bo'lsin dedi ashirmat ikkinchi piyolani ko'tarayotganda. Bo'lsin dedi Hasan ham piyolani ko'tarib. Birozdan keyin Hasan ham Shahobga ko'rsatkich barmog'ini ko'rsatdi. Shahob stolga yana bitta aroq va kalbasa qo'ydi. Ana endi o'zingga o'xshading Hasan kayfi dedi ashirmat aroqni ocharkan. Bunisini ham tugatishdi. Ashirmat yana Shahobga barmoq ko'rsatmoqchi edi, Hasan uning qo'lini ushladi. Bo'ldi. Men uyga bormasam bo'lmaydi dedi tili sutlashib. Borasanda nima bor shu loydan bo'lgan uyingda? G'udranda Ashirmat. Uyimdami?
so'radi Hasan. Uyumda ilon bor. Meniki de ham pixlab kuldi Ashirmat. Meniki boshqacha. Qanaqa? Meniki xotinim. Mening xotinim ham ilon. Meniki rostdan ilonga aylanib qoldi. Ishonmasang yur ko'rsataman. Ha, seniki yetardi bo'pti dedi uning qo'ltig'idan olgan Ashirmat. Yur ketamiz. Shahob, yozib qo'y biznikini. Tashqarda qorong'u tushib qolibdi. Ular qo'ltiqlashib Hasanning uyiga qarab ketishdi. Yo'lda kelgunlaricha nimalar bo'lganini Hasan Ashirmatga aytib berdi. Hasanning hovlisi odamga to'lib ketibdi. Hamma ilon solingan simtor atrofida o'rmalashgan, biri olib, biri qo'yib, voqea tafsilotlarini aytishar, endi nima qilishni muhokama qilishardi. Qilg'ilikni qilib qo'yib, yana ichib keldingizmi pochcha? Uda g'aylada qaynog'asi Hasanni ko'rganidan. Ey odam bo'lmay o'ling. Bir urib boshingizni yoraymi? Boshim sensiz ham yorilaydi, dedi Hasan. Menga nima deysan? Men nima qildim? Xudoning ishida. Ey, rostdan ham ilon-ku, dedi Ashirmat sim to'rning ichiga qarab. Rostdan xotiningmi shu? Rost, rost, shu Zulayho, dedi Hasan. Ashirmat darvozaga qarab yurdi. Men borib, Munirani chaqirib kelay. Bir ko'rib qo'ysin. U ham jonimdan bezor qilgan. Ichmang, ichmang deb. Endi nima qilamiz? So'radi qaynog'asi. Nima qilmoqchisiz endi? Endi nima qilardik? G'udrandi Hasan. Chumchuqning bolasini berdim. Chigirtka, pashsha ushlab berdim. Yana nima qilay? Bahodirga tayinlovdim. Sichqon ushlab ber deb. Qani Bahodir? Iloyo qirg'ining kelsin. Og'zingdan qoning kelsin. Hasanning ko'ksiga qo'sh qo'llab mushladi qaynonasi. Zulayxom sichqon yedimi endi? Zulayxom chigirtka yedimi endi? Bilmasam, bo'g'ilib ketdi Hasan. Har holda endi u ilon-ku. Yer yutsin seni, yergina yutsin. Sen piyanistan xo'pmi? Yana mushlamoqchi bo'ldi qaynonasi. Hasan uning qo'llarini ushlab qoldi. Men nima qildim? Endi opamni nima qilamiz? Shundan gapiring, dedi yana qaynog'asi. Ichkariga olib kiramiz. Opang sovqotib qoladi, dedi Hasan va sim to'rni ko'tarib ichkariga yurarkan odamlarga dedi. Hammang uyinga bor. Birovni xotini tomoshami sizlarga? Ertasi kuni ertalabdan hovli odamga to'ldi. Tuman markazdan doktorlar kelishdi. Ilonning u yoq bu yog'idan aylanib o'tishib, olib ketamiz buni. Toshkentda ekspertiza qildirib kelamiz. Bu o'ta noyob, sirli hodisa deyishdi. Bekor aytibsizlar. Xotin meniki. Uni hech qanaqa ekspertiza qildirmayman, dedi Hasan. Keyinroq tergovchi keldi. Nima bo'lganini boshidan oxirgacha so'rab, qog'ozga tushirdi. Keyin qayergadir telefon qildi. O'rtoq boshliq, hammasini aniqladim. Hammasiga Hasan Qodirov aybdor. Doimiy ravishda ichgan, xotini Zulayho Shokirovaga azob bergan va uni ilonga aylanishga majbur qilgan. Militsionerlarni yuboring. Aybdor Hasan Qodirovni qamoqqa olish chorasini ko'rmasak bo'lmaydi. Bir pasda militsionerlar ham yetib kelishib, Hasanning qo'liga kishan solishdi va uni mashinaga bosib olib ketishdi. Bir haftadan so'ng jinoyat izlari yo'q degan xulosa bilan Hasanni ozod qilishdi. Hammasi sehr jodu emish. Shaharda bitta Azimxon bor emish. Yana xotiningni o'z holiga qaytarar emish. Hasan sim to'rdagi patnisni, patnisdagi ilonni, ilon qiyofasidagi xotini Zulayxoni ko'tarib shaharga jo'nadi. Qaynog'asi esa hamroh bo'ldi. Qaynog'asi Azimxonning uyini ko'rsatdi. O'qimayman, dedi Azimxon. Bu kishi ichar ekan. Ichadigan odamga duo kor qilmaydi. Duo menga emas, xotinimga kerak. U ichmaydi, dedi Hasan.
İçgen eri bilen yotgen hatınge ham dua otmaydı dedi Azimxon. Unda nima qilamiz? Bosh qashladi Hasan. İçişini tashlaysiz. İçmayman deb qasam içasiz. Shunda o'qishim mumkin. Zora foydasi teksa. Shunda ham 40 kun yaqin bormaysiz xotiningizning yoniga. Nima deb qasam ichay? Darrov ko'ndi Hasan. İçsam ilonga aylanib qolay deb qasam ichasiz. Sharti og'ir bo'ldi-ku dedi Hasan. Ammo na iloch rozi bo'ldi. Endi ichmayman. İçsam ilonga aylanib qolay. Shundan keyin Azimxon ilonga va har zamonda Hasanning yuziga dam solingan suvdan sepa-sepa duo o'qidi. Abrakadabra suf, abrakadabra kuf, tavba qildi. İçmaydı suf, içse o'zi ilonga aylansin kuf. Endi aslinga qayt, ey ilon. Aslinga qayt, Zulayho deng, tuzatdi Hasan. Azimxon qo'lidagi har donasi yong'oqdek keladigan tasbihi bilan Hasanning kallasiga urdi. Shakkoklik qilmay o'tir kuf. Hasanning boshiga tupurib duosini tugatdi. Itsa alakonda bo'lib qolsin tuf. Oradan 3 kun o'tdi. Alak-jalak tushlar ko'rib uxlayotgan Hasanning bo'yniga simturdan chiqib ketgan ilon o'rala boshladi. Yana ichasizmi? Vishilladi. Yana ichasizmi dedim. Hasan tushidan qo'rqib uyg'onib ketdi. Ammo bo'yniga rostdan ilon o'ralayotganini ko'rib otilib o'rnidan turdi va chiroqni yoqdi. Hasan hayratdan qotib qoldi. Yonida Zulayho yotar, bo'yniga o'ralgan ilon emas, Zulayhoning qo'li ekan. Simtorning ichiga qaradi. Patnisda ilonning posti yotar edi. Yomon tush ko'rdingizmi dadasi? Uyqusiragan ko'yi so'radi Zulayho. 100 ta guni urib olasizmi yoki? Yaxshi uxlaysiz-da? Endi bitta ham urmayman, Zulayho. Dedi qo'rqibsa xotinining yoniga o'tirgan Hasan. Endi ichsam alakonda bo'lib qolaman, ichmayman. Yaxshi. Chiroqni o'chiring. Menga hali 37 kun bor, Zulayho. Zulayho boshini ko'rpaga o'rab piqqillab kuldi. Zulayho nimaga kulganini eriga aytmadi. Zulayho eriga hech qachon aytmadi. Hammasini ukasi bilan o'ylab topganini ham, Alisher morbozdan chaqmaydigan zahari tugagan qari kobrani olib kelganini ham, telefondagi ilonga aylanib qolgan ayolning ovozini yozib olib, eriga eshittirganini ham, doktorlar, militsionerlar, tergovchilar, hatto Azimxon domla ham ukasining jo'ralari ekanini ham. Ammo shundan keyin Hasan hech qachon ichmadi. Tamam. Muallif Karim Berdi To'ramurod. Hikoya Odnoklassniki sahifasining hikoya, she'r va rivoyatlar guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.